Ishonmasanglar, hozir Instagramimizga kirib ko'ringlar. Videoni qo'yganimizga o'zi endigina bir kun bo'ldi, lekin hammanglarni fikringlarni o'qiyman. Mana shu tog'ora набор larimizni qo'yganimizdan keyin narxini ozgina kelishtiringlar. Biz rasogimiz kelyapti so'ragan ekansizlar. Mana sizlarga aksiyaga bor yo'g'i mana shu tog'ora набор larimizni 85 000 so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Yo'q, manga yig'iladigani kerak, uni ham narxini kelishtiringlar desanglar, bor yo'g'i 249 000 so'mdan mana shu to'rttalik komplekt tog'ora набор larimizni aksiyamizda xarid qilsanglar bo'ladi. Undan tashqari, bonusiga 17 000 so'mdan o'g'il qiz farzandlarimiz uchun mana shu горшок larimizni ham aksiyamizda xarid qilsanglar bo'ladi. Yangi tug'ilgan va kichik yoshdagi bolalar parvarishi uchun mo'ljallangan qulay va xavfsiz набор bo'lib, yuqori sifatli va zaharsiz plastikdan tayyorlangan. Chaqaloq terisi uchun mutlaqo bezarar. Undan tashqari, ushbu yig'iladigan tog'ora набор larimizni ham aksiyamizda xarid qilsanglar bo'ladi. Unaqa ko'p joy egallamaydi, sifati juda ham yaxshi, ishlatish uchun juda ham qulay. Juda ham yengil, tozalash oson va uzoq muddat xizmat qiladi. Uy sharoitida ham, safar vaqtida ham ishlatish uchun juda ham mos. Набор larimiz to'rttalik va qo'shimchasiga bolajonlarimiz cho'miltirish uchun setkalari ham chiqadi. Undan tashqari, plastik горшок larimizni ham xarid qilsanglar bo'ladi. Bor yo'g'i 17 000 so'mdan. Bemalol 4-5 yoshgacha bo'lgan bolajonlarimizni ham foydalanishsa bo'ladi. 28, 29 dekabr kunlari kelib aksiyamizda do'konlarimizdan xarid qilsanglar bo'ladi.